Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun biz Jarqo'rg'on Sotsializmda Fotima opaning ko'chatxonasidamiz. Mana shunday заказ uchun alohida mana ko'chatlarni qilib qo'yibdi. O'sha Fotima opamizga biogumuslarimizni olib keldik. 2 yildan beri shu kishi oladi. Mana bu yerda juda ham ko'p ko'chatlari bor ekan. Bular hozir заказ ga tayyorlangan. Mana bular ham hozir ortiqchasini ko'rsatamiz, qaysi navlardan borligini. Do'stlar, mana bu yerda chiroyli, ajoyib pomidor tayyor bo'lgan ko'chatlari ham mavjud ekan. Pomidor ko'chatlarining Bo'ron, Dantino, Vardanza, Omar, Chinto, Borzo degan navlar bor ekan. Mana bular 10 kun ichida tayyor bo'lib qolar ekan. Mana bu yerda ham bor. 10-15 kun ichida tayyor bo'lib qoladi. Заказ ga ham tayyorlab beraveradi. Mana bu yerda manakay chiroyli qilib стаканчик larda taxlab qo'yibdi. Заказ bersalaringiz, заказ ga ham tashlab beradi xohlagan navli ko'chatlaringizda. Bundan tashqari Болгарский ning Lotta F1 navli ko'chatlari ham tayyor holatda ekilishga turibdi manakay. Mana bu yerda pomidor ko'chatlarimiz tayyor, sotuvda bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilib olishlaringiz mumkin, do'stlar.